Assalomu alaykum, meni ko'rib turgan bo'lsangiz, demak siz internetdan foydalanasiz. Ammo siz internet olamida bosib o'tgan izingiz, siz bildirgan fikrlar va hatto siz boshqalar bilishini istamagan shaxsiy ma'lumotlaringiz qayerda saqlanadi? Ular havoga singib ketmaydi albatta, balki bahaybat omborlarda saqlanadi. Ular data markazlari deb ataladi. Barcha yirik kompaniyalar, aytaylik eBay, Google, Facebook o'z xususiy data markazlariga ega. Masalan, siz haqingizdagi shaxsiy ma'lumotlar ularning Texas yoki Skandinaviyadagi bir omborida saqlanayotgan bo'lishi mumkin. Ammo O'zbekiston endi bu xalqaro operatorlar O'zbekiston fuqarolariga oid shaxsiy ma'lumotlarni O'zbekiston hududida saqlasin degan qonunni qabul qildi. Bosh vazir Abdulla Aripov mamlakat ichida data markazlari qurilishini e'lon qildi. Ammo yirik kompaniyalar ma'lumotni O'zbekistonda saqlashga rozi bo'lisharmikan? Xususan Facebook kompaniyasi xavotirga tushgan. Bizning qo'limizga kelib tushgan Facebook ichki hujjatida kompaniya Rossiya, Xitoy va endi O'zbekiston kabi davlatlar bu yo'l bilan so'z erkinligini jilovlashga urinayotganlaridan xavotir bildirgan. Bizning savollarimizga javob yo'llagan Facebook kompaniyasi shaxsiy ma'lumotlarni davlat ichida saqlash iqtisod va inson huquqlari uchun yaxshi emasligini aytdi. Facebookning aytishicha, O'zbekiston hukumati bilan muzokaralari davom etyapti. Jahon bo'ylab datani mahalliylashtirish foydalanuvchilarning shaxsiy hayotiga, fikr erkinligi, xavfsizlik va inson huquqlariga sezilarli xavf tug'diradi, deyiladi bizga yo'llangan bayonotda. Odatda bu hukumatning internet foydalanuvchisining shaxsiy ma'lumotini olish salohiyatini oshiradi, deydi u. Biz Facebookni xavotirga solgan xatni yo'llagan axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarni rivojlantirish vazirligi bilan ham bog'landik. Vazirlikka ko'ra, darhaqiqat, shaxsga doir ma'lumotlar to'g'risidagi qonun qabul qilinganidan so'ng bir qator operatorlarga xabarnomalar yuborildi. Ammo matbuot kotibining bizga aytishicha, bu talab emas, taklif deya yo'llandi. Hamda u O'zbekiston bu serverlarga tegmaydi dedi. Bugungi mehmonim internet va uyali aloqa mutaxassisi. O'zbekistonda hali 90-yillarda Uzdunrobita kompaniyasiga asos solgan tadbirkor va sobiq siyosatchi Sanjar Umarov. Sanjar aka, avvalo yangi qonunga munosabatingizni bilmoqchiman. Shaxsiy ma'lumotlarni O'zbekiston ichida saqlash talabi borasida qanday fikrdasiz? Menimcha bu bir nechta to'siqlar yaratadi, ayniqsa boshqa chet eldagi yirik ijtimoiy tarmoqlar kompaniyalar uchun to'siqlar yaratadi. Chunki bu kompaniyalar so'z erkinlik degan narsaga juda bir qarashadi, inson huquqlari degan narsalar bor. Unga ham qarashadi. Har xil davlatlarda har xil reytinglari har xil. Shuncha agarda ularga bir qanaqadir putur yetkazadigan bo'lsa, ularni nomiga, ularni obro'siga bular bormasligi ham mumkin. Shunga o'zini obro'sini saqlash uchun. Shunda O'zbekiston yoki o'sha davlat o'zi yo'qotadi. Agarda masalan Facebook yoki boshqa bir ijtimoiy tarmoqlar kompaniyasi O'zbekistondan chiqib ketadigan bo'lsa yoki ishlamaydigan bo'lsa yoki qisqartiradigan bo'lsa o'zini ishini, bu albatta birinchidan O'zbekistonning o'ziga ham. Shuning uchun juda ehtiyot bo'lish kerak. Lekin hozir mana bir nechta davlatlarda bu narsa amalga oshirilgan, masalan Xitoy yoki Rossiya desak va ularda ba'zi kompaniyalar, masalan aytaylik Google, eBay yoki PayPal ularning shartlariga ko'nib va u yerda o'z serverlarini joylashtirgan. Facebook masalan Xitoy bilan hozircha kelishmagan va u yerda serverlari yo'q va Zuckerberg buni qilmaymiz deb aytdi. Demak, qilsa bo'lar ekan baribir. Mana ba'zi kompaniyalar bu shartlarga ko'nib buni amalga oshirishyapti. O'zbekistonda ham qilishlari mumkin buni, to'g'rimi? Endi bu PayPal oladigan bo'lsak, bu ijtimoiy tarmoqlar kompaniyasi emas, bu to'lovlar kompaniyasi. Google ham bu asosan endi informatsiyani qidiruv bilan ishlaydi. Lekin mana o'zining YouTube bor. Bu katta bir platforma. So'z erkinlik nuqtai nazaridan bir yirik bir joy platforma, sayt. Shuning uchun menimcha Google ham qanaqadir
bular ba'zi bir narsadagi ko'rikkan bo'lishi mumkin, lekin hammasiga emas. Facebook bu so'z erkinligi, bu ijtimoiy tarmoqlar kompaniyasi, bu Twitterga o'xshagan bunaqa narsalarga ma'lumcha to'siqlar qo'yish qiyin bo'ladi. Chunki bu jonli qiyin. Shuning yangi texnologiyalar paydo bo'lyapti. Yoki mana masalan Starlink olaylik. Starlink bu Elon Musk'ning proyekti kosmosga. Birinchi navbatda 1,5 million satellit yuboriladi, sputnikli yuboriladi va kosmosdan turib internetga ulashish mumkin bo'ladi. Shu sputniklar orqali har bitta xonadon yoki kim xohlasa, ulamoqchi bo'lsa, kichkinaga bitta antenna oladi o'ziga, xuddi mana televizor antennasiga o'xshagan, undan ham kichkina bir 60 sm diametrli antenna va 100 megabit sekundasiga tezlik kafolatlanyapti. Shu atrofda. Bu yuqori tezlik 100 megabit sekundasiga. Shuncha mana yangi texnologiyalar chiqyapti va ma'lumki Xitoyliklar ham bunga qarshi bir narsa o'ylab topish qiyin bo'lsa kerak. Qana qilib har bir odam xonadonni o'ylab turgan bo'lsa, ayntini nima qilasin? Buni oyna etak bilan yop bo'lmaydi aytishadi-ku. Lekin O'zbekiston uchun juda bir ayniqsa hozirgi paytda mana qaysi yo'l bilan rivojlanish kerak. Bu juda bir muhim yo'l tanlab olish. Chunki bir noto'g'ri yo'l tanlansa, bu bek ko'chaga kirib qolish mumkin. Aynan nima yomon tarafi bor? Mana so'z erkinligi haqida gapirdingiz. Agar serverlar O'zbekistonda joylashtirilsa, nima qila oladi masalan O'zbekiston hukumati yoki boshqa birov? Bu manipulyatsiya har xil. Bu xuddiki kranni qo'lingizda deb, masalan, yoki buklchatsiz qo'lingizda bo'ladi-da, boshqacha qilib aytganda. Svetni o'chirmoqchi bo'lsangiz, xuddi rubilnikni o'chirasiz-ku, bu yerda ham xuddi shunday bo'ladi. Shuncha menimcha endi bu faqat so'z erkinligi nuqtai nazaridan qarash kerak. Ijtimoiy tarmoqlar gapirganimizda. Lekin masalan boshqa Netflix yoki qanaqadir kompaniyalar ular bemalol o'zini data centerlar qurishmoqchi O'zbekistonda. Bemalol o'sha yerga ular joylashtirish mumkin o'zini kinolarini. Bu yomon bo'lmaydi, bu katta mijoz bunda. Netflix yoki o'sha Apple ularni ham hozir videolari ko'p hozir. Yoki Amazon o'zi aslida dunyoda eng katta ma'lumot saqlovchi bu Amazon aslida. Ularni eng ko'p mashaqqat data centerlar bor. Shuncha bular bemalol yaxshi mijoz bo'lish mumkin o'sha data centerlik. Endi data center deganimizda uni ma'lumotlar saqlanish yoki ularni tarqatish center markaz data center deyiladi. Data bu ma'lumot o'zi. Ana siz manipulyatsiya haqida gapirdingiz, lekin shundoq ham qilsa bo'ladi-ku hukumatlar bu narsani. Serverlarni joylashtirmasdan ham aytaylik, mana 2 yil oldin, 2-3 yil oldin Facebook O'zbekistonda faoliyati to'xtatib qo'yildi. Deyarli unga kirib bo'lmadi O'zbekistonda. Shundoq ham manipulyatsiya qilish mumkin-ku serversiz ham. Men o'ylashimcha, bir tomonda bu manipulyatsiya yoki boshqa tomondan chet el yirik kompaniyalarni majburan o'sha data centerlarga mijoz qilib qo'yish. Tushunasizmi? Ya'ni moliyaviy tarafi bormi buni? Moliyaviy tarafi bor. Shuning uchun men aytmoqchimanki, agarda moliyaviy tarafda ular qaraydigan bo'lsa, mana o'sha Netflix bor, Apple bor, Amazon bor. Ularga ular bilan bemalol ishlashi mumkin. Ular katta pul to'laydi shunga. Lekin Facebook degan narsa bu ijtimoiy tarmoq, Twitter ijtimoiy tarmoq, Instagram ijtimoiy tarmoq. Ular bilan ehtiyot bo'lish kerak, ularni majburlash kerak emas, mijoz bo'lish kerak o'sha serverlar. Chunki shunda O'zbekistonni obro'siga dunyo qarashi boshqacha bo'ladi. Dunyoni O'zbekistonga qarash. Agarda jilovlamoqchi bo'lsa mashinaqangi ijtimoiy tarmoqlar kompaniyalar o'sha data centerdagi mijoz qilib qo'yishmoqchi bo'lsa, unda katta janjal bo'ladi. Katta shovqin bo'ladi. Negativ shovqin. Mana bir nechta davlatlar
va serverlar haqida gap ketganda, ayniqsa avtoritar davlatlar yoki shu yakka hokimlik hukm surgan davlatlar haqida gap ketganda, Facebook o'z xavotirlarini izhor qiladi va O'zbekiston borasida ham va yaqinda Qozog'iston borasida ham bunday xavotirlarni bildiryapti. Lekin Facebookni o'ziga ham ishonib bo'ladimi shaxsiy ma'lumotlarni? Chunki esingizda bo'lsa, 2 yil oldin Cambridge Analytica tadqiqot markaziga Facebook o'z foydalanuvchilarining shaxsiy ma'lumotlarini sotgani yoki bergani ma'lum bo'ldi va Zuckerberg juda izza bo'ldi va hatto Senat oldida chiqish qildi. Ya'ni kimga ishonib bo'ladi o'zi? Shunaqangi bir xato bo'ldi, to'g'ri. Lekin mana hozirgi oxirgi saylovda bular juda bir jiddiy qarashdi bu masalaga va o'sha oldingi xatolarni tuzatishdi menimcha. Shuncha oxirgi paytda mana oxirgi saylovda Facebook'ga nisbatan yoki boshqa ijtimoiy tarmoqlarga nisbatan tanqid bo'lmadi, men eshitmadim. Chunki bu jarayon to'g'ri bu. Bu bilasizmi, xato qilish mumkin, lekin asosiy bu xatoga reaksiya qanday qilib shu xatoni keyin tuzatib olasizmi? Xatoyingizni yoki tuzatmayasizmi? Yoki yana qaytarib olasizmi shu xatoni? Agarda xatoni bartaraf qilinsa, unda hammasi demak joyida. Bartaraf qilinmasdan yana shu xato qaytarilsa, bu demak yoki bu xato emas, bu atayin qilinayotgan narsa. Nima uchun aynan hozir O'zbekiston bunday chora ko'ryapti deb o'ylaysiz? Nima keragi bor O'zbekistonga bu narsani? Men o'sha ikkita narsa bo'lishi mumkin. Bu birinchidan albatta o'sha moliyaviy nuqtai nazardan agarda bir-biriga uchta data sentrlar mo'ljallanayotgan bo'lsa, bu men tushunishimcha bu investitsiya yoki kreditlar orqali bo'lish kerak bu data sentrlar. Banklar kredit ajratish uchun ularga biznes plan yoki texnika ekonomistika obrazovaniya yaratib ko'rsatish kerak bank uchun biznes plan. Ular qarashadi, qani mijozlik kim? Xo'p, mayli qurasizlar. $1 million sarflab shunaqangi data centerni qurasizlar. Lekin kim sizlarda mijoz bo'ladi? Chunki data centerlarning mijozi bu yirik kompaniya. Bu xonadon emas, yirik kompaniya. Xo'p, qani kim sizlarda mijoz deb shunda ular ko'rsatishi mumkin, masalan, bizda mana qani Facebook mijoz bo'ladi yoki Netflix mijoz bo'ladi yoki Apple mijoz bo'ladi deb ular bankga ko'rsatsa, u bankdan bu yaxshi mijozlar, demak, mana sizlarga kredit deb berish mumkin. Agar shunaqa yirik mijozlar bo'lmasa, unda bankdan kredit olish qiyin bo'ladi. Faqatdan katta investitsiya va katta bir daromad olib keladigan soha shunday emasmi? Aytaylik, Skandinaviya davlatlarida juda ko'p joylarda mana shunday data centerlari qurilgan va ishlab turibdi. Lekin uni sovutishga, uni yuritishga yoki qandaydir boshqa amallariga juda ko'p ish ketadi, shunday emasmi? Oson emas bu. Nafaqat ish, elektr energiya ketadi. Shuni ham o'ylash kerak. Bu data centerlarni doimo elektr bilan ta'minlab turish kerak. Juda ko'p elektr sarflaydi. Shu sovutish uchun to'g'ri aytdingiz, chunki kompyuterda u ishlaydi, undan sovutish kerak. Sovutmasa u ishdan chiqadi. O'zbekistonda iqlim issiq iqlim. Skandinaviyada u shimol, nima uchun Skandinaviya ular qilishyapti? Chunki u yerda unaqa sovuqroq edi iqlim. Unaqa konditsionerlar hamcha ishlatmaydi. A O'zbekistonda konditsionerlar ishlatish kerak bo'ladi sovutish uchun. Sovutmasa kompyuter ishdan chiqadi, to'xtab qoladi u data centrda. A elektr bormi? O'zbekistonda yetarli. Bu o'zi qatti muammo. Shuning uchun eng avval o'zi butun Leninni gapini eslaylik. Kommunizm, sovetska власть plus elektrifikatsiya всей страны degan o'sha payt. Bu elektr juda aslida elektrifikatsiya muhim masala. Iqtisodiy rivojlantirmoqchi bo'lsangiz, birinchidan elektr rivojlantirish kerak, elektr generatsiyani rivojlantirish kerak. Chunki agarda o'zi elektr kam bo'lsa, u befoyda bu o'sha data centerlar befoyda. Bu temir bu turadi keyin ishlamasdan. Endi so'z erkinligiga qaytsak yana Sanjar aka, o'zi hozir yoki oxirgi bir necha yil ichidagi O'zbekistondagi so'z erkinligini, endi bu biroz kattaroq savol, tendensiyani qanday siz baholaysiz? Shu so'z erkinligiga davlat tomonidan
prezident aytadi mı? Lekin atrofda gili mamçı hiç kim buna rivojlantirmoqda söz etmedi. Lekin aslında bu atrofda gili rivojlantirish kerak. Bunaqangi odam atrofda bo'lmasa u qurilgan bu qovuradi. Uncha buni nihoyat gapirish kerak. Lekin amalda ham shuni amalga ham tadbir etish kerak. Facebook balki boshqa ijtimoiy tarmoqlar kompaniyalarga qanaqadir bosim o'tkazib o'sha Xitoyga o'xshatib O'zbekistonni atrofida qanaqadir virtual devor qurish manimcha istaklar bo'lsa kerak. O'sha aloqa vazirligimi agentligimi nega shunday aytmoqchimanki qilish kerak emas. Ijtimoiy tarmoqlar kompaniyalarni majburlash kerak emas.